yaxshilarimiz, mehribonlarimiz, biz hozir ayni daqiqalarda O'zbekiston Finlandiya pedagogik institutiga yetib keldik va mana shu yerga hozir san'atshunoslik bo'limi dekanini Imom Nazarova Aziza nomlaridan tabriklab, chiroyli sovg'a bilan xursand qilamiz. Bugungi tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Bizni tashda davom etib ketasizlar. Shu albatta institutning jonkuyar aziz ustozi avvalambor bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deb kutilmagan sibirsiz kirib kelaverdik. Yaxshimisiz, ishlaringiz yaxshimi aziz bobojon? Bugun eshitdik sizni tavallud topgan kuningiz ekan, mana shu talabangiz qo'ymay sizga bugun bir chiroyli surpriz qilsinlar deb sizni xursand qilish uchun harakat qildilar. Avvalambor bugungi mana shunday baxtli kuningiz, shodiyona kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Siz mana shu talabalar baxtiga, albatta oilangiz baxtiga hamisha sog'u salomat bo'ling deymiz. Kirib kelgan bahorning ilk kuni ham sizga muborak bo'lsin deya mana shu chiroyli bir sovg'ani sizga topshiramiz. Bu sovg'a muborak bo'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Domlajon, mana shunday bir hurmatga sazovor doim ma'lumotli insonsiz, ko'plab shogirdlarni yetishtirib chiqqansiz-da. Biz siz haqingizda juda ham ko'p eshitdik. Ayniqsa mana shu talabangiz siz haqingizda juda ham ko'p gapirdilar. Endi ulug'vor inson. Endi sizdan bir narsani so'ramoqchi edik. Mana shunday darajaga yetishingizga nimalar sabab bo'ldi? Yoshlarga nimalar deysiz? Mana shunday martabalarga erishish uchun ular nima qilishsin? Avvalo bu darajaga erishdim jam volontyorlik bilan ishlashni yoqtirmayman. Men hamma narsaga mehnatim bilan erishganman. Meni hayotda sevishimda nemislarim o'rgatib bo'lgan, ular menga punktuallikni, hayotda sevishni, hayotdan saqlanishni o'rgatishgan. Shuning uchun doimo insonning hayotda bir buyuk maqsadi bo'lishi kerak. Afsuski, bizlarning maqsad bo'lmaguncha kamchilik tashkil qiladi. Shuning uchun maqsadga erishish uchun avvalo ko'proq kitob o'qish kerak. Har bir talaba ota-onasini hurmat qilish kerak, o'z qadrini bilish kerak, o'zini yaxshi ko'rish kerak. Shuning uchun ko'pchiliklarda o'zini yaxshi ko'rsa, bu egoizmga yo'nalishadi-da. Bahodirga undan 3000 yil oldin mana shu Suqrot davrida, aynan arabcha aytadi-da, men tushunaman, odamzod eng dunyodagi barcha yaxshilikni o'ziga tilaydi deydi-da. Demak, inson eng aziz insonga yaxshilik tilaydi, eng yaxshi ko'rgan odam o'zi. Shuning uchun odam o'zini yaxshi ko'rishga bilan hamma, men shu o'zini juda yaxshi ko'raman. Buni aytishdan charchamayman. Shuning uchun bilasizmi, bizlar ko'pincha mana shu ruhiyat haqida psixologiya gapirganimizda uni fiziologiya bilan bog'liqlik ekanligini unutib qo'yamiz. Gap shundaki, hamma narsa miya bilan bog'liq. Biroq sizni ko'ryapman-ku, ko'rgan paytimda mana go'zal insonni ko'rganda his qilaman. Agar shunda bo'rini ko'rsam, birdan bo'rining eng dahshatli hayvon, bo'rini ko'rgan paytim ko'zim bilan ko'raman, birdan miyaga informatsiya bo'ladi, yo ur yo qoch. Lekin bizni psixologiyamizda, sayt psixologiyasida shu uchun yo ur qoch degan qoida bor. Miya hammasini aytadi, hammasini oldindan biladi. Ana shu uchun men yoshlarimga urardim, ur va qoch, maqsadingga erish, hamma narsani rejalashtir. Bu hayot bir marta beriladi, u juda qisqa, unda maza qilib yashash kerak. Har bir kunni qadriga yetish kerak. Ularga aytganman, men bugunni ikkita ertakunga almashtiraman. Bugun bu bugun, bugun hamma narsa yaralsa ertaga boshqasi bo'ladi. Shuning uchun talabalarimga mehnat, mehnat va mehnat degan bo'lardim. O'qi, o'qi va yana o'qi. Jamiyatni taraqqiyoti faqat ta'limga bog'liq. Shuning uchun hayotda har bir lahzasidan qoniqib yashash kerak. Hayot bir marta beriladi. Shuning uchun menda mard bir marta o'ladi, qo'rqoq har kun o'ladi. Shuning uchun bu narsani o'ylamaslik kerak. Shuning uchun faqat olg'a, olg'a, olg'a. Men tilagim shu. Rahmat aytamiz aziz ustozimiz, mana shunday niyatingizdan albatta biz o'ylaymiz, shogirdlaringiz sizni ko'rib turibdilar va mana shu
sizning gapingizdan ular o'zlariga xulosa chiqaradilar. Albatta bir kun kelib siz kabi ular ham mana shunday martabalarga erishgan paytlari albatta ushbu ustozim bir vaqtlar bizga shunday degan edilar. Mana biz o'z maqsadimizga erishdik deb aytdilar. Sizga ham bundan keyingi hayotingizga biz sog'lik salomatlik tilaymiz. Eng muhimi hamisha o'zingiz aytganingizda o'zingizni sevib yashang. Nima bo'lishidan qat'iy nazar eng baxtiyor kunlarni sizga tilab qolamiz va mana shu talablar nomidan albatta mana shu Imon Nazarova Aziza nomlaridan ham alohida sizga tashakkur va keyingi hayotingizdagi chiroyli lahzalarga boy bo'lishini chin dildan tilagan holda endi bir ijozat bersangiz mana shu yerga aziz insonlarimiz ham ustozlar ham so'z navbatiga turgan ekanlar keling o'zingizga opajonlar sizlarga ham so'z navbatini beramiz. Tutarmiz. So'z navbatini berganingiz uchun katrafman. Iliq tilaklarim barchasi siz uchun atalgan. Bizni hayot yo'limizda o'zgarishida va yo'limizda davom etishimizda sizni hissangiz juda katta. Bizni o'qitib, ilmli qilib, shu bilan birgalikda hayotda o'z yo'limizni topishga yo'l ko'rsatib turganingiz uchun katta rahmat. Asl bu fakultet, bu institut sizni poydevor sifatida katta mashaqqatlaringiz evaziga barpo bo'lgan va sizsiz bu fakultet hech kim yoki hech narsa emasdek tuyuladi bizga. Har doim umringiz uzoq bo'lsin. Bizning shogirdlaringiz har doim sizni ortingizda tursin, umringiz uzoq bo'lsin. Xuddi shunday azizaga o'xshagan shogirdlaringiz ko'payaversin. Xudoga shunday bo'lsin. Rahmat deymiz biz ham mana shu mehribon ustozimizni albatta bundan keyingi ijodlaringizga mana shu albatta oliygohingizni martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Bu ham bo'lsa sizning qo'l ostingizda bo'lsin deymiz. Hamisha sog'u salomat bo'ling. Bundan keyingi orzularingizga birin ketimga barcha barchasiga erishingizga tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Bir chiroyli hozir hammamiz esdalikka rasmga tushsak agar ijozat bersangiz. Siz xursand bo'ldingizmi? Judayam xursand bo'ldim chunki men birinchi kundayoq bunga nazarim tushgan, haqiqatdan nasib bo'lsa kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lib yetishadi. Aqli, tafakkuri uyg'oq talabada. Bunaqa talabalarim meni 47 yil mobaynida ko'p bo'lgan. Mana shularni keyingi bosqichda ishlab turibdi. Nasib bo'lsa biz kelajakda fakultetda mana shu qizimizga, Munisa xonimga topshirib ketamiz. Bu yerda qancha o'g'illar o'tdi, biz hamma soat-soat kelgandan keyin o'rin almashdi. Bu dialektika. Shuning uchun minnatdorman. Rahmat deymiz ustoz, har doim mana shunday sarbaland bo'lib yuring. Hamisha mana shu shogirdlar sizlarni boshlaringizni baland qilsin. Bundan keyingi ishlaringizga, o'quv ishlaringizga omadlar, sog'lik salomatliklar tilayman. O'zingizni asrang aziz ustozimiz. Mayli, tashakkur.